Yuragingiz bezovta qilyaptimi? Yurakda urib ketishlar, noto'g'ri urishi, qon bosimining birdaniga ko'tarilishi, yurak sohasida noxushliklar, og'riqlar. Bu holatlar sizlarga tanishmi? Vrachingizga bordingiz, hammasi tinch, EKG toza. Nima qilishni bilmayapsiz. Uyingizdagilar esa sizdan shubhada. Rol o'ynayapsanmi yana? O'zingni kasalga solib. Endi biz bilan hammasi oson. EKG 10 soniya davomida yurak faoliyatingizni tekshiradigan bo'lsa, bizdagi sutkalik Holter EKG monitoringi 24, 48, 72 soat mobaynida yuragingizda sodir bo'layotgan muammolarni barchasini oshkor qiladi. Yuragingizni 24 soat mobaynida bexato kuzating va siz bilan sodir bo'ladigan noxushliklarni oldini oling. Sutkalik Holter EKG bu sizning samimiy yordamchingiz hisoblanadi. Holter EKG haqida ma'lumotga ega bo'lishni xohlaysizmi? Unda aktualniga o'ting.